PUBG Mobile'ga keyingi Turu 5 yangilanishda qo'shiladigan 4 ta muhim o'zgarishlarni ko'rib chiqamiz. Undan oldin videoga like bosib, menga obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar, chunki bizni 90% odam obuna bo'lmasdan kuzatar ekan. Birinchi o'zgarishimiz: Turu 5 versiyamizning asosiy eventi Naruto animesi bilan birgalikda bo'lar ekan va PUBG Mobile bugun o'z shaxsiy Instagram profiliga "Yangi davr kelmoqda" deb xuddi shunday post joyladi. Bundan aniqlashtirib olsak bo'ladiki, Turu 5 versiyamizning asosiy rejimi Naruto animesi bilan hamkorlikda bo'ladi. O'rgimchak odam rejimi esa katta ehtimol bilan sezonning yarmida o'yinga qo'shiladi. Chunki O'rgimchak odam filmining premyerasi iyul oyini oxiriga mo'ljallangani uchun, aytib o'tganimdek, katta ehtimol bilan sezonni yarmida qo'shishlari mumkin. Bu haqida 100% aniq ma'lumotlarni 11-iyul sanasida beta versiya yangilanganida to'liq ko'rib chiqamiz. Bu haqida ham albatta video chiqaraman. Videoni o'tkazib yubormaslik uchun menga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Keyingi o'zgarishimiz esa Ferrari superkarlari bilan bo'ladigan hamkorlik. Bu hamkorlik ham o'yinga iyul oyini o'rtalarida qo'shiladi va qaysi mashinalarga Ferrari skinlari qo'shilishi hali aniq emas. To'rtinchi o'zgarishimiz esa Turu 5 versiyada qo'shiladigan Ultimate ruletkasining обмен bo'limida M416 оружия siga Shinobi Kami skinining qaytishi hisoblanadi va u bilan birgalikda uning Ultimate kiyimi ham o'yinga qo'shiladi. Agar kimga bu 416 skini yoqadigan bo'lsa va eski versiyada ololmagan bo'lsa, bemalol Turu 5 versiyada Ultimate ruletkasidan moneta yig'ib, almashtirib olsa bo'ladi. Xo'sh, Turu 5 versiyadagi bu o'zgarishlar sizga yoqdimi, yo'qmi? Izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring va PUBG Mobile'dagi so'nggi yangiliklardan boxabar bo'lish uchun profildagi link orqali Telegram kanalimga o'tib obuna bo'lib qo'yish ham esdan chiqmasin. U yerda hattoki obunachilar o'rtasida UC'li lobbilar ham tashkil qilib turamiz.